Hammaga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun hali bozorga chiqmagan navbatdagi avtomobillarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Shu obunachilarimiz vodovoz so'raganlar juda ham ko'p edi. Mana sizlar uchun vodovozlarimizdan top qo'ydik o'rtoqlar. Ko'ringlar, agarda sizlarga ma'qul kelsa. Mana ekrandagilarning telefon nomeri turibdi. Bemalol shu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Undan oldin men sizlarga ushbu avtomobilimizning texnik holatlarini tanishtirib o'taman. Qanday bo'lsa boshlaymiz. Ushbu avtomobilimiz 1985-yilda ishlab chiqarilgan. Motor, korobka, moslarda umumiy aybi kamchiligi yo'q ekan. Ramalari butun, svarka yoriq joylari yo'q deb aytishyapti. Resurslari o'rtoqlar qo'shilgan, yana qo'shimcha resurslari bor, yana bitta shu zapchaslari bor. Uni ham qo'shib beraman deyshyapti. Balonlari o'rtoqlar 75-80% atrofida ekan balon qismlari. Suv bachog'i o'rtoqlar, ya'ni yo'mkisi 5 tonna 700lik ekan. Butun umuman bir tomchi ham suv oqmaydi deb aytishyapti. Shlankalari ham bor ekan o'rtoqlar, shlankasi shu 20-25 metr atrofida shlankalarigacha bor. Ikkita krayniga bor deb aytishyapti. Ikki tomondan shu krayniga bor ekan. Yoqilg'isi o'rtoqlar metan 120 tallik metan gazlari bor. Xullas, mashinani hujjatlarida aybi kamchiligi yo'q. Ishlab turgan tayyor avtomashinamiz do'stlar. Narxiga 85 million kami bor deb aytishyapti. Endi ozmoz kami bor do'stlar. Ko'ringlar, agarda sizlarga ma'qul kelsa, mana ekrandagi nomerlarga tezda murojaat qilib, shu avtomashinamiz mana xarid qilib olishlaringiz mumkin. Manzili o'rtoqlar Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida turibdi do'stlar. Sotilib ketmasdan tezda murojaat qilishingiz mumkin. Aytgancha, agarda sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, do'stlar, bemalol mana bizga murojaat qilishlari mumkin. Mana juda ko'p obunachilarimiz reklama qildirishib, uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Uning uchun shu tepadagi raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan men Obek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha, xayr, sog', omon bo'linglar.